thoughts. Easy lads degani. Tinchlaninglar do'stlar degan ma'noni aytadi. Lads degani British Englishda shu do'stlar, yigitlar degan ma'noni aytadi. I'm sure you're all road men. I'm sure ishonchim komil degani you're all road men. Barchangiz shu ko'cha bolalarsizlar degani, ya'ni road men degani ko'cha bolasi. Gangsters, proper naughty boys and all that bollocks. Gangsters bilsadan keyin nima ma'noni aytadi? Naughty boy degani yomon bola degani, ya'ni gapga kirmaydigan bolaga shu naughty boy deb bo'ladi. Bollocks o'zi safsata degani. But I come in peace. Lekin men tinchlik istab kelganman, ya'ni tinch holatda hech qanaqa urush niyatim yo'q demoqchi. I'm not trying to steal it. I'm trying to buy it. I'm not trying to steal it. Men buni o'g'irlashga harakat qilmayman. Men uni sotib olmoqchiman. Sotib olish niyatidaman. For good money. Honest money. Yeah? What is this for? Good money. Yaxshi pulga, ya'ni ko'p pulga demoqchi. Honest money, ya'ni haqiqiy pul, hech qanaqa yomonlik yo'q degan ma'noda, ya'ni rost. How much? Full bag. Necha pul deyapti, ya'ni qancha berasan deyapti. Javobda full bag deyapti. Full bag, bag o'zi sumka degani. Full bag deb turib, o'sha bitta pachka demoqchi. O'sha dollar pul. Bu yerda menimcha funt sterling bo'lishi kerak. Then I'll be gone. Like the darkness at dawn. Va shundan keyin xuddi tong chiqqandagi qorong'ulik kabi yo'q bo'laman deyapti. Dawn degani tong chiqishi, saharlik degan ma'noni aytadi, ertalab quyosh chiqishi. Darkness qorong'ulik. How about you give us that bag? I'd be gone anyway. Shunchaki san pulni bizga bersang va yo'qolib qolsang-chi? Shunday qilsak nima bo'ladi deyapti bola. Stop fucking around, cunt! Hop, fucking around degani o'zi o'ynashmoq, kimdir bilan hazillashmoq, jig'iga tegmoq degan ma'noni aytadi. Endi bu yerda stop around degani endi bu yerda shu men bilan o'ynash bas qil, ya'ni jig'imga tegish bas qil deyapti. Cunt degani bu o'sha o'zbek tilidagi uchta harfli so'zlarga to'g'ri keladi, ya'ni kimdir so'kkanda ishlatiladi British Englishda. Give me the phone and take the money. Telefonni ber va pulni ol deyapti. Drop the fucking money and run, boy. Ha, pulni tashlab yo'qolib qol bola kel deyapti. Right. Chaqla chiqdi oxiri. Now. Put the phone on the ground. Now degani bu yerda endi degan ma'noga kelyapti. Endi pul telefonni yerga qo'y.